Sirdaryo viloyatida tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ular faoliyatida uchrayotgan muammolarni tizimli hal etishga qaratilgan navbatdagi tadbirkorlar qabuli bo'lib o'tdi. Qabulga viloyat hokimi Erkinjon Turdimov rahbarlik qildi. Tadbirda barcha tuman va shaharlardan kelgan 26 nafar tadbirkor ishtirok etdi. Ulardan 11 nafari viloyat rahbari tomonidan shaxsan qabul qilindi. Qolgan tadbirkorlarning masalalari esa qabulgacha mas'ul idoralar ko'magida hal etildi. Sirdaryo tumanidagi Baxt Parvoz Servis mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari korxona faoliyati uchun ajratilgan yer maydonini rasmiylashtirishda qiyinchilikka duch kelayotganini ma'lum qilgan bo'lsa, Guliston shahrida faoliyat yuritayotgan to'qimachilik korxonasi rahbari ishlab chiqarish binolari uchun elektr ta'minotidagi uzilishlar haqida murojaat qildi. Shuningdek, Boyovut tumanidagi Boyovut elita urug'chilik xo'jaligi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari qishloq xo'jaligi texnikasini lizing asosida olishdagi muammolar haqida so'z yuritdi. Qabulda bildirilgan murojaatlar tahlil qilinganda ularning 35% yer va kadastr masalalariga, 28% soliq va kredit tizimiga, 22% kommunal infratuzilmaga hamda 15% qurilish va ruxsatnomalar bilan bog'liq ekani aniqlandi. Viloyat rahbari har bir tadbirkorning murojaatini viloyat prokurori, adliya boshqarmasi rahbari va boshqa mutasaddilar ishtirokida atroflicha muhokama etdi. Har bir masala bo'yicha aniq ijro muddatlari belgilab, mas'ullar biriktirildi. Yakunda Erkinjon Turdimov har bir tadbirkor bu taraqqiyotning tayanchi, yangilanishning harakatlantiruvchi kuchi deb ta'kidladi va barcha mutasaddilarni tadbirkorlarga ko'makchi bo'lishga chaqirdi.